yangiliklarni yetkazishda davom etamiz respublikamiz hududlarida oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida ekilgan ertaki ekinlardan mo'l hosil olish bozorlar to'kinligini ta'minlash shu bilan birga dehqon xo'jaliklari daromadlarini oshirish borasida mahallabay ish tashkil qilinmoqda namangan viloyatidan tayyorlangan lavha shu xususda. namangan tumanining beshkapa mahallasini butun respublikada yaxshi bilishadi sohibkorlikda dong taratgan hudud issiqxonalarda bodring pomidor yetishtirishni hadisini olgan mahallada har uch xonadonning ikkitasida issiqxona mavjud omilkorlik bilan ish yuritayotgan tomorqa egalari ikki martadan hosil olib oila daromadini oshirishga harakat qilishmoqda 83 yoshli azimjon boltaboyevning 3 sotixli issiqxonasida bodring pishdi dastlabki 2-3 kun ichida 2 million so'mlik mahsulot sotildi shu mahalladagi habibullo mirza abdullayev xonadonida esa 7,5 yarim sotixli issiqxonada pomidor rang olishni boshladi bugun erta bozorga yetkaziladi issiqxonamiz yetti sotixdan iborat bo'lib issiqxonamizga yanvar oyida shu pomidor ko'chatlarini olib kelib ekdik ikki ming ikki yuz dona ko'chat ketadi o'g'illarimiz kelinlar nevaralar hammasi shu yerda ish bilan band bo'ladi qizarish boshladi hozir bi bir hafta o'n kun ichida pishib yetgan pomidorlarimiz rossiyaga ham eksport bo'ladi i bozorga ham sotamiz pomidor iyun iyullarda tugasa avgustlarda bir bolgaрсkiy ekiladi u ikkinchi hosil kuzgi undan ham qir million daromad b'ladi tumanda oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida o'tgan yilning kuzida ekilgan ertaka ekinlar xususan sarimsoq piyoz piyoz ko'katlar pishib yetilmoqda mamlakatimiz prezidentining dehqon xo'jaliklari tashkil etishni qo'llab quvvatlash orqali aholi daromadlarini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan yangi tashkil etilgan dehqon xo'jaliklarida esa bir kontr bir mahsulot tamoyili asosida kungabaqar kartoshka shirin jo'xori sabzavot va poliz mahsulotlari yetishtirilmoqda tumanda mavjud fermer xo'jaliklari dala maydonlari chetlariga tut uzum ko'chatlari ekish ariq qirg'oqlardagi bo'sh maydonlarga oshqovoq poliz ekinlar joylashtirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda bu harakatlar tutzorlarni ko'paytirish orqali pillachilikni rivojlantirish dalada mehnat qilayotganlar manfaatdorligini oshirish bilan birga oziq ovqat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi